Azizlar, dasturimiz a'lo kayfiyatda davom etadi va o'z ishining ustalarini biz studiyamizga taklif etsak-da, mazmunli suhbatni ular bilan birgalikda davom ettirsak. To'g'ri aytasiz, Rustambek. Ayni damda esa elimiz suygan ijodkorlardan biri, bir necha yillik tajribalarga ega bo'lgan kino aktyori va teatrda ham faoliyatlarini olib borganlar. Bugungi kunda esa yangi seriallar orqali yana yangicha qirralari kashf etilayotgan aziz insonimiz, navbatdagi mehmonimizni qarshi olasiz. Demak, tajribali ijodkor Bahodir Murodovni taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bahodir aka, xush kelibsiz. Yaxshi mısınız? Keyfiyatlar yaxshi mı? Allohga shukr. Tongiz xayrli bo'lsin. Xayrli bo'lsin. Ertalabdan sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Juda ham xursandmiz. Yana bir yangilik, ya'ni Omonomon dasturi muxlislari uchun sizni Omonomon muxlislari aynan bu dasturda ilk marotaba ko'rishmoqda. Shu paytgacha siz bilan yakkaxon bir, ya'ni suhbat jarayoni amalga oshirilmagandi. Bu fursatlardan unumli foydalanamiz. Muxlislar siz bilgan va albatta o'zlari bila olmagan ma'lumotlarni ham bugun ularga taqdim etishga harakat qilamiz. Bahodir aka, ma'lumotlarga qaraganda bir paytlar satira teatrida faoliyat yuritgan ekansiz. Albatta. O'sha yillarga bir qaytaylik, eslab bering. Nima uchun ketdingiz? Agar yillar davomida bo'g'im va suyak kasalliklaridan qiynalayotgan bo'lsangiz, harakatingiz cheklanib qolgan bo'lsa, hastaga tayanib qolgan bo'lsangiz, unda sizga Nutra Complex halol va tabiiy 15 xil dorivor o'simliklardan tashkil topgan, kimyoviy qo'shimchalarsiz, maxsus laboratoriyalarda sinovdan o'tgan tabiiy mahsulotni tavsiya qilamiz. 4-5 yıldan beri hastalığa suyanıp kalan edim. Oyağımın iki yanı da ağrı verirdi. Ön gün deyende uykum yakışı buldu, ağrılar kaldı. Olinler, içinler yakışı buldu. Şişman diyorum, hep içiş gerek. Şunlar sana ihlas kılıp içse yakışı buldu. Ben bu kasal bilen 14-15 yıldan beri kasalman. Ağrı kaldı. Uyku yakışı buldu. Uyku zor. Uyku zor. Nutfa mahsulotini ana ichishni tavsiya qilaman. Hayot zavqini Nutva Kompleks bilan birgalikda to'laqonli his qiling. Nutva o'zini sog'lig'iga befarq bo'lmaganlar uchun. Nima uchun ketdingiz? 86 yildan 91 yilgacha ishladim teatrda. Endi oilaviy sharoit shunga taqozo qildi, ketishga majbur bo'ldim. Uy joy masalasi. Azgina nohaqlik bo'ldi. Teatr sizga va'da bergan, ya'ni uy bilan ta'minlashga. Keyin bu va'dalar bajarilmadi. Bajarilmadi. Farzandlarim bor edi, uylangan edim. Ijarada yurish yashashga majbur bo'ldik. Keyin ketishga majbur bo'ldim. Qayerga ketdingiz? O'zbekiston televideniyasi. Aha. Men hayotim mobaynida keyin televideniyadan ham ketdim. Boshqa sohalarda ham ishlab ko'rdim. Qaysi sohalarda ishladingiz? Har xil. Uni hozir aytsam vaqt yetmaydi. O'zimni qidirdim. Lekin armon degan narsa san'atkorni qo'ymas ekan. Meni san'atga yana qaytishimga mana do'stim, qadirdonim Hilol Nasimov sabab bo'ldi. Men jismoniy tarbiya institutida ishlayotgan paytimda o'qituvchi bo'lib, ya'ni o'qituvchi sohasida ham, keyin sport bazasining boshlig'i bo'ldim. Boshqa ishlarni ham qildim. Mehnat aybi yo'q deydi. Albatta. Hilol Nasimov kelib qoldi. Qo'limga bir 15 varoqli ssenariy berdi. Akada shuni o'qib ko'ring dedi. O'qidim. Ajal jodusi nomlangan filmni ssenariysi. Shu yerda dedi Farhod aka degan rol bor dedi. Bir ko'ring, fikringizni aytasiz, menga rolni o'ynaysiz demadi. O'qidim, fikrlarimni aytdim. Bir marta bo'ldi suhbat, ikki marta, uch marta. Kelgan dedi, aka dedi, ashu Farhod aka rolini o'ynaysiz dedi. Men aytdim, Hilolxon, ancha bo'ldi san'atdan chiqib ketganimga desam. Siz ko'ring dedi, tayyorgarligingizni qiling. Bu dedi, Rossiyada olinadi dedi. Shu bahona bo'ldi. Hali armonlarim o'zi qo'ymayotgan edi, sog'ingan edim. Shu mana ajal jodusi bahonasida
men kinoga qaytdim. Bir paytlar o'sha Charxpalak seriali orqali juda ham bir samimiy obraz gavdalantirilgan Hasan obrazida hamma o'sha xalqim bu sizni yaxshi ko'rib qolishgan. Rahmat. Va Husaningiz Zokir O'rmonovni Alloh rahmat qilsin. Yaxshi bilardik. O'sha bevaqt o'lim ularni oramizdan olib ketdi. Aynan ular bilan qanchalik yaqin edingiz? Joylari jannatdan bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. O'zimni tug'ishganimdagi. Bir kunda bir marta telefonlashmasak yoki iki kunda bir marta ko'rishmasak bilmadim, esangirab qolardi. Demak, bu rol tanlovi bilib berilganmi yoki serialdan keyin yaqinlashib ketganmi sizlar? Xullas, Shavkat aka Junaydullayev, joylari jannatdan bo'lsin, ustoz, rejissyorimiz. Shu inson men O'zbekiston kanalidan yoshlarga o'tadigan paytimda taklif qilib qoldilar. Bahodir, sen ham rejissyorsan, men ham rejissyorman. Juda kamtar inson edilar-da. Men sendan kattaman, men taniqli rejissyorman demadilar-da. Senga dedi, bitta taklifim bor, birga ishlaylik dedi. Men endi ikkinchi rejissyor bo'lib ishlar ekanman, endi kinoni sog'inganman. Men uchun bu juda katta. Baribir sizni tortdi kino bilan. Nima, mukofot bo'ldi-da. Bordim oldilariga, gaplashdim. Keyin sen dedi, egam qulni proba qilgin dedi. Aytdim Shavkat aka, men uni o'qib chiqishim kerak dedim. O'qidim. Ochig'i menga yoqmadi. Sababi inson o'zidan kelib chiqish kerak-da. Men sal xarakterim tezroq, chapanroqman. Ruhiyatga ham to'g'ri kelish kerak. Uni ustiga agar o'sha qatqillar boyga o'xshab, buni hayotini ag'dar to'ntar qilgan odam ro'para bo'lsa, men endi xudo meni kechirsin. Ben oxirigacha boraman da. Çünkü karakterim shunaqa. Ben aytdim, yo'q dedim, menga to'g'ri kelmaydi dedim. Nimaga dedi? Ha bu dedim, erkak bo'lib dedim, o'zini o'zi himoya qila olmasa, bolalarini himoya qila olmasa. Qattiqki dedim, Lo'li Maryam kelib buni himoya qilyapti dedim. Men unaqani o'ynay olmayman dedim. Shunaqa deganimdan keyin kuldilar-da, ahmoq, men senga boshqa qahramonni beryapman dedim. Men aytdim, yo'q, Shavkat aka menga boshqasi yo'q dedim. Kim dedilar? Men dedim, Hasan traktorchi dedim. Çünkü bana Allah rahmet etsin, otam traktörçi bo'lganlar, mexanizator bo'lganlar, mehnat qahramoni bo'lganlar. Men o'zim ham traktor minganman, otam bilan birga paxta terganman. Menga yaqinroq, qishloq hayoti yaqinroq. Men Toshkent viloyati Quyichirchiq tumanini Peteletka deyishadi. Shu yerda ulg'aganman, shu yerda katta bo'lganman, tug'ilganman. Mehnatkashi bolasiman. Menga ma'qul va yaqin. Xarakteri ham yaqin, cho'rt kesar, o'shaganini uzadigan. Aytganini qildiradigan odam. Bu dedi 3-chi darajali dedi. Mayli dedim. Xullas bo'lmasam gap bunda dedilar. Oilangni o'zing tanlaysan, Husaningni, Siningni dedilar. Menga shu topshiriq berildimi? 28 ta Husan keldi. Nimaga? Kastingga 28 ta Husan keldi. Taniqli ijodkorlardan kimlar bor edi? Taniqlilar ham, endi hozir aytsam xafa bo'lishmasin. Taniqlilar ham, tanilmaganlar ham, yoshlar, har xil odamlar keldi. Negadir ko'nglim to'lmadi. Biriktalarini tanladilar Shavkat aka. Mana men bu hozircha proba qilamiz dedilar. Keyin birdaniga Zokir kelib qoldi. Kelib aka, mashinaqa. Nima ish qilasan desam, Shermat Yormatov qo'lida assistentman. Bulbulchada ishlayman dedi. Men kuldim. Kuldimda aytdim, bulbulcha bo'lsang dedim. A bu rol seriozni rol desam, sinab ko'ring aka dedi. Keyin men aytdim, bitta kuldiradigan narsa ayt dedim. Ya'ni o'zimcha casting qildim da, uni ham tekshirdim. Bu askiyacha ekan. Andijonni Baliqchi tumanida. Endi shunaqa chiroyli narsalar aytdiki, joyiga tushdimi? Joyiga qo'ydi. Kopirovkalari, chaqaloqlari, kampirlar ovozini o'xshatdi. Xursand bo'lib ketdim. Endi dedim, hayotingni bir qayg'uli, bir og'ir senga ta'sir qilgan narsani gapirgin degandir. Tug'ilgan kunini gapirib berdi. Yana men buni oshkor ayta olmayman. Men uchun bu juda ham katta zarba bo'ldi. O'zimni tuta olmadim, chiqib ketdim. Shu bilan Shavkat akamga aytdim. Ustoz, shunaqa bir yigit keldi, ko'ring dedim. Keldilar, ko'rdilar-da menga g'alati qaradilar. Yana uni bo'yi past. To'lachadan kelgan. Aslida bu topilmaydi. Ammo 2 metrga yaqinman.
Keyin g'alati qaradilar-da. Unga malinki dedilar. Men aytdim, bizlar dedim, Hasan Husanlar bor, xuddi shunaqa dedi. Xuddi shunaqa. Bittasi baland, bittasi past dedim. Faqat dedim, Husana anaqa, Hasana dedim, dobri, ya'ni mehribon. Baribir 2 metrli Husan topolmaysiz. Yo'q, yo'q. Shumaran qani bo'lmasan dedi, vazifa berib ko'r dedilar. O'zlari indamay o'tiribdilar. Keyin aytdim, boya menga aytib bergansiz kelaringni aytib ber. Ustozni kuldirdi dedim. Endi Shovqat aka yig'lab yubordilar kulib. Uni mahoratidan. Endi dedim, boyiga narsani boshqatdan aytib ber, men chiqib ketaman dedim. Chunki men chiday olmasdim-da. Uje ko'z yoshimni ko'rsatish xohlamadim. Bir mahal meni ketimdan Shovqat aka chiqdilar. Ularda ham shunaqa holat yuz berdi. Shovqat aka mendan ham besh battar holatga tushibdilar. U hayotiy haqiqatmi yoki hayotiy haqiqat bo'lgan, hayotida bo'lgan juda qiyinchilikda katta bo'lgan yigit edi. Shundan keyin Shovqat aka chiqdilar-da bo'ladi dedilar. Rastada Hasan Husanlar bir-biriga o'xshamaydiganlari ham bor deb aytsan, men ham ko'rganman. Tayyorla buni. Shundan keyin singil, ya'ni buvijonni qidirdik. Buvijonda ham juda qiynaldik. Yaxshi-yaxshi qizlarimiz kelyapti, chiroyli ko'rinishi zo'r. O'zbek tilini bilmaydi-da, astag'firullah. U ikkita o'zbek jumlasini bog'lab gapira olmaydi. Haligi yomon ibora bor, panimat panimay, govorit не могу. O'zi o'zbek emish. Ko'rinish bor, hamma tomonlama bor. O'xshamayapti-da. Oxiri bir kun qolganida syomkaga Shovqat aka meni proxodnoyga, ya'ni kirib chiqadigan joyga chaqirdilar. Chiqsam Nargiza Abdullayeva turibdilar. Maktabni endi bitirgan qiz. Shundoq ko'rdim, mana singling dedi. Gaplashsam, bir binoyda o'zbekchada chiroyli gapiryapti. Yuz chehra ochiq, ko'yni ochiqligi bilinib turibdi. Shundan keyin men aytdim, bo'ldi dedim, oilam dedim, yig'ildi. Tiklandi. Endi o'zing tayyorlaysan dedilar. Bitta rol o'ynadi-yu, lekin haykal qo'ydi. Uni xarakteri, ochiq ko'ngilligi, soddaligi keyin bir ajoyib xarakteri bor edi. Masalan, siz bilan birinchi marta ko'rishayotgan bo'lsa, xuddi 50 yildan beri tanish qadirdondek. Qadirdondek. Unga chegara yo'q edi-da. Shuning uchun ham nima deydi? Juda ham yaqinlashib ketgan ekanmiz deyman-da. Sizga og'ir ta'sir qilgandir? Juda ham. Deyarli yarim yil hozir telefon qilib oladi. Hozir kirib keladi. Oilaviy bordi keldi qilardi. Bayramlarda hech kim kelmasa ham shu Zokir kelardi. Eng dahshat tomoni go'zal sifatlaridan bittasi men komandirovkadaman, ishdaman, qishloqqa borib ota-onamni ko'rib kelardi. Qoyib. Tasanna. Shunaqa inson edi. Unaqa do'stlar juda ham kam bo'ladi. Mana voy aytdim-ku, bo'lar ekan u kam bo'lar ekan deganim bittasi Zokir rahmatli. Bu uying kuygin menga o'shadan tishlik bermasdi. Voy tavba. Men yosh bo'lsam ham qo'ymasdim. Xolajon. Men bu dunyoga kelib, bor yo'q 15 daqiqa mazza qilib yashagan. Ha, qaray. Keyin tomdan tarasha tushganday mana palaka tug'ildi-yu, hayotim xudo urdi qo'ydi. Shuning uchun biror kishi menda hayotingda shirin lahzalar bo'lgan bilsa, ha bo'lgan, lekin 15 daqiqa dirdim. Bu tug'ilgandan keyin yayarab qoldim. 15 daqiqa odamga o'xshab yashadim. Dunyo keng bo'lib ketdi. Bo'lar ekan u dedim. Bahodir aka, bugun juda ham bir kerakli aktyorga aylandingiz. Bu ijodkor uchun aslida juda ham baxt. Va bir qancha telekanallar orqali taqdim etilayotgan bir nechta serialda bosh qahramonlardan birisiz. Xususan Mening yurtim telekanali orqali efirga uzatilishini boshlagan Olovli yurak nomli serialda ham rol ijro etdingiz. Mana shu serialga ham to'xtalib o'tsak, har holda tomoshabin ushbu serialning ilk qismlarini tomosha qilishyapti-da, oydinlik kiritsak, izoh bersak maqsadga muvofiq bo'lar. Agar yillar davomida bo'g'im va suyak kasalligidan qiynalayotgan, harakatingiz cheklanib, hassaga tayanib qolgan bo'lsangiz, unda sizga halol va tabiiy 15 xil dorivor o'simliklardan tayyorlangan, kimyoviy qo'shimchalarsiz, maxsus laboratoriya sinovidan o'tgan nutva mahsuloti sizga yordam beradi. 4-5 yildan beri hassaga suyanib qolgan edim. Oyog'imning ikki yonidan og'riq berardi. 10 kun deganda uyqum yaxshi bo'ldi, og'riqlar qoldi. Olinglar, ichinglar yaxshi bo'lasizlar, siz menga
içiş gerek. Şu narsanı ihlas kılıp içse yaxşı bo'ladi. Ben bu kasal bilen 14-15 yıldan beri kasalman. Ağrıq qoldi. Uyku yaxşı bo'ldi. Uyku zor. Uyku zor. Nutva mahsulotini ana içişini tavsiye qilaman. Hayot zavqini Nutva kompleksi bilan birgalikda to'laqonli his qiling. O'zingizni sevimli kun tartibingizdan voz kechmang. Mana shu serialga ham to'xtalib o'tsak, har holda tomoshabin ushbu serialning ilk qismlarini tomosha qilishyapti-da, oydinlik kiritsak, izoh bersak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Olovli yurak Ruslan Ibragimov rejissyorligi ostida Dadaxon prodyuserimiz, taniqli aktyorimiz, ajoyib inson. Serialni ssenariysini o'qiganda bir narsa juda ham menga ma'qul bo'lgani, serialda non-an'anaviy ko'p joyda ishlatilmagan yo'nalishda bo'lyapti. Asli mohiyati ikkita do'st, qadrdon do'st, yoshligidan birga o'sgan, yaxshi niyatlar qilishgan, quda bo'lamiz, andachilik qilamiz, bordi keldi qilamiz, kompaniyamizni katta qilamiz, kengaytiramiz degan rejalar bilan boshlanadi film. Aslida keyin juda ham yomon oqibatlarga ro'para bo'lishadi. Ya'ni ikkita do'st nafs tufayli, boylik tufayli oralarida juda katta nizolar kelib chiqadi. Bu yerda eng achinarlisi boyligini ko'zlagan ikkita ota farzandlarini bebaxt bo'lishiga sabab bo'ladi. Bu hozirgi kunda juda ham dolzarb mavzuda. Masalan, bolam yaxshi yashasin, palonchiga quda bo'lsam, boyga qizimni uzatsam yoki boy xonadonga o'g'lim kuyov bo'lsa degan niyatni qiladi-da ko'pchilik. To'g'ri, bekam nafs ketidan ketib qoldi-da, ma'naviyat qochdi. Xuddi shunaqa oilalar haqida. Nasib etsa mening yurtim telekanalda muxlislarimiz, teletomoshabinlarimiz aynan mana shu serialdan bahramand bo'lishadi. Mana ijodkorlar siz uchun tunu kun izlanishda yangi serialni birgalikda tomosha qilamiz. Xudo xolasa. Sizga katta rahmat Bahodir aka. Sizlarga ham rahmat. Tashrifingizdan xursand bo'ldik. Siz haqingizda omon-omon muxlislari ham ko'p ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Ijodingizga barkamollik tilaymiz. Ilohim. Suhbatdan baxtiyormiz. Tez-tez kelib turing, eshigimiz hamisha ochiq. Rahmat. Rahmat. Salomat bo'linglar. Xush kelibsiz. Biz esa dasturimizni Balimania sahifasi bilan davom ettiramiz. Demak, o'zbek kinosidan hind kinosiga yo'l olamiz.